Do'stlar, hozirgina Chempionlar Ligasini bu mavsumiga qur'a tashlandi. Vobshe dahshat o'yinlar bor aytyapman. O'zi hayajonlanib ketyapman. Barsa PSJni uyiga olib keladi. Beringlar shu PSJni bizga bir marta o'ynab ko'raylik. Barsa Chelsiga boradi. Bu yil Chelsi'ni ko'ryapsan, cho'ta Nito yoradi deb turadi. Va eng qizig'i Realda o'yinni ko'rish uchun Yevropaga Schengen qilib borish shart emas. Almatani Kayrat degan, Qozog'istonni Kayrat degan komandasi chiqdi Chempionlar Ligasiga. Real shu bilan tushib qoldi. O'yin Qozog'istonda bo'ladi. Bitta Zagrandpasport 400 ming so'mga olasiz. Endi bilet bilmadim necha bo'lib ketadi. Bir qadam Qozog'iston, bir qadam borib ko'rsangiz bo'ladi. Va yana Real Madrid City, Abduqodir Husanov versus yana Real Madrid jigarlar. Voy onasini ensin. Tez davay Barsachilarga ham, Realchilarga ham yuborib qo'yamiz. Yomon o'yinlar bo'ladi. Barsa PSG, Barsa Chelsea, yana Real City, tim bo'lsa Real mana bu yerga kelib ketadi. Bir qadam kelib ketadi. Boraylik, onasini emsin bir 5-6 kishi bo'lib olib. Ketdi davay, hammani omadini bersin.